Just Minecraft. Just Minecraft. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan o'sha men Just Minecraft. Bugungi mehmon olib kelganman. Mehmon, salomlashing. Salom. Salom. E, bo'ldi, bo'ldi. Salomlashmay qo'ying. Bugun salomlashmay qo'ying, bo'ldi. Bugun men ukam, короче, survey qilamiz bugun. Maqsadimiz olmos topish. Bu ikkita qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qism albatta Daraxtga boradi. Birinchi olmos topishimiz kerak, keyin esa topib olamiz. Давай, boshlaymizmi? Boshlaymiz. Daraxt chopamiz. Tigris Minecraft, o'zlaringiz yaxshimi? Короче, bu nomini Tigris Minecraft. Ovoz pasaytirib O qo'ying. Just Minecraft. Seni buldum. Ay, короче, u nimadir qilyapti. Sen ham menga ham narsa berasanmi, Abdulloh? Daraxt daraxtmi? Daraxt daraxtmi? Daraxt daraxtmi? Daraxt daraxtmi? Beramizmi? Короче, videoga like bosib, kanalga обязательно obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Biz mana shu video oxirigacha 100 ga obunachiga erishamiz, keyin esa inshaalloh knopkalardan olamiz. Короче, to'g'rimi? Abdulloh, knopka olamizmi YouTube'dan? Maqsad knopkalar olamiz. Короче, eshitmanglar, bo'ldi. Boshlaymiz, o'yinni boshlaymiz. Qisib turish kerak, eshitmanglar. Orqa fonlarga e'tibor bo'lmaysizlar. Короче, bu hech narsa bo'lmaydi. Короче, like bosib qo'yasizlar. Давай. Birinchi o'rinda biz o'ynab o'ynashimiz kerak. Tosh qo'yyapsanmi, yo'qmi hali sen? Men 40 ga tosh ko'rayman. Men уже tugatdim tosh qo'llashni. Men videoni tugatmadim. Опа. Bo'ldi. Men hamma narsa bo'ldim-da. 40ga. Men 40ga ko'radim. Pachoq tosh yetmadi. Tosh beraman. Tosh qo'yibman. Bitta bor ekan. Bo'ldi, hamma narsa tayyor menda. Survar bo'ldi. Men hayam tayyor bo'lmadi. Ovqat yig'asanmi, yig'aymi? Yo'q, men uyda toshlar qo'lay. Borasanda. Men tosh qo'yacağım keyin. Tosh qo'langga deyapsanmi? Men Tosh qo'lang. Men Tosh tosh qo'y. qo'yapman. Ko'ra, ko'ra. So'raganda aybi yo'q. Birinchi gapirish yo'q. 1-2 minut gapirmay turishimiz kerak-da. Вообще telefon qatyapti boru. Menda qotmayapti. Menda qatyapti, sen qatnayotgan bo'lsang. Menda yo'q. Telefonimda. Bitta shundaqa ko'rsaldi. Telefoni bo'ldi, sen bo'l. Nima bu yoqqa chiqyapman, daraxt chopyapman o'zi. Eshitib bu xabar ham kerakli paytda oladi deb o'ylayman. Короче, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videomizda biz 5 ta like kutamiz. Keyin ukam qatnashish uchun 5 ta like yig'ib beringlar. Bo'ldi. Keyin esa ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Ko'rdingmi? Ko'rmadim, aldayapti. Nima qildim hozir? Ko'rsatchi. Nima qildim men? Men nima qilyapman hozir? Men obunasi bo'ldi. U video ham ozgina qoldi. Abdulloh, olmos topishimiz kerak, ketdik. Shaxta topishimiz kerak, ketdik. Shaxta top. Daraxt topib qolaylik ko'proq. Men shaxta topmayapman. Ovqat topishimiz kerak ko'proq. Yana bir dona tosh qo'yay. Yana bir dona tosh kerak bo'lib qolsa, kerak bo'lib qolsa, Kerak bo'lib qolsa kerak, Just Minecraft. Twitch Minecraft. Just vaziyat tosh ko'p kerak bo'lib qolsa. Ish qilib obunachilar, короче, ukamni ovozini eshitmayotgan bo'lsangiz, xafa ham bo'lmanglar, chunki ukamni ovozi вообще eshitilmaydi. Bo'pti, u meni telefonimda oldida emas, u boshqa joyda o'ynayapti, boshqa joyda. Men tosh Shuning uchun qo'yapman. tosh qo'lyapti haqiqatdan. Undan ham ko'proq tosh qo'yay. Короче, nimadir qilishimiz kerak. Hozirgacha biz hech narsa qila olmayapmiz. Просто так fakir yasadim men. Men fakir yasaman. Ketdikmi? Suvda ketamiz. Qayoqqa surga ketasan? Baqa ket. Tosh qo'y, ana qilishimiz kerak birinchi. Shaxta tosh. Tosh. Eshitmanglar. Shaxta topdim. Nomerga bilmayman kim ekan nomeri, obunachilar, uzr. Pastga qo'y. Temir topdim, ko'la. Temirmi? Qani temir? Temir yo'q. Baq. Yetib ketdi. Mana to'rtta temir topdim, короче. Ko'ray. Narsa ko'ray. Ne blok yo'q? Blok tasha. Pachoq, shuni chiqolmay o'tirasanmi endi? Man Endi blok tashlar edi. Hop. Tu. Menda ko'p blok yo'q deb yana tushib ketdimmi? Mana. Mana. O'ldir. Endi majab qotdi. Otini oldi, yana ajrab. Boshqa Yana ajrab, jalalat var. Короче, endi nimadir qilishimiz kerak. Kirdingmi? Endi yana bir o'zimda serverimda. Kir o'zimni serverimga. Qani? Turibdi-yu serverim. Ya temir topdim, yana bir marotaba. Короче, temir topdik biz endi. Endi esa biz, voy gijam. Pechka bormi? Temir. Endi temir kerak. Yo, olmay tur temirni. Temirni olmay tur. Temirni olmay tur. Temirni olmay tur. Umid turdi. Ana Abdulloh, uka, Temirsiz Minecraft, короче, anavi qilishing kerakda birinchi o'rinda. Sariqdan olmay tur. Shaxsan ichida rosa ko'p temirlar bor ekan. Billa olarmidik? Hop, Ha. Hopmi shogird? Temirni ko'proq olish kerak, xo'pmi? Men ungacha ko'proq daraxt topib o'zimda. Ovqat, o'lishimiz kerak axir. Ochimizda o'lamiz. Menda daraxt bor. Men daraxt topyapman ko'prog'ida. Menga ovqat topgancha ovqat ham olib kel menga. Choy. Men daraxt topyapman, Ha, daraxt chopib tur. Sen har kun men daraxt topyapman. O, yettita temir. Bitta kirkasa o'rayim. Men ham kirkaycha olay, to'xta, to'xta. Men yasab bo'ldim. Yiyib, Temir kirkasi. Menda temir, uni temir qoldirmay yo'q. Ana temir ikkita qoldi, bitta qoldi senga. Ha? Ha, men yasamda temir narsa yasalan. Mana paqir yasaman, water drop qilishim. Hozir paqir olib kelib. Qanisan? Sen qaydasan? Men mana bittaman. Pastdan ichiramisan? Yo'q. Pastdaman. Mana men ko'rdim seni. Suv olib kelaymi? Yiyib. Men ochimdan o'lyapman, nimadir topishimiz kerak. Yeyishga nimadir. Yig'lama, beraman. Yig'lama, yig'lama, yig'lama. Beraman. Shans berib turaymi o'ynashgan? Mana kirka topib qoldim men. Bitta kirka. Temir topib ko'rchi shaxsan ichida. Hada bir Yasadim men. Sen zo'rsan-da, botmassan. To'rtta bo'lar ekan-ku, to'rttada. To'rtta temirga yasasa bo'ladi. Albatta. Yo'q, menda to'rtta temir bor edi-ku. Короче, nima qilishimiz kerak? Tarafdan o'chirib qo'y. Ungacha o'ynab ketaman. Uy, men to'p topdim. Короче, otib yubordik. To'p. Uzr, obunachilar, telefon otib yubordi. To'p. To'g'ri yugurmayaptimi? He, urmayapti. Urmayapti. Короче, boshqa tomoshlanib ketgan. Chiqib ketdim seniki. Minecraft chiqarib yubordim. Yo'q. Meniki chiqarib yuboryapti nimagadir. Endi bitta chiqarib oldi yana buni. Kir, deymi? Kirdim, kirdim. Meni ushladi meniki. Короче, anavi qilishimiz kerak edi birinchi o'rinda biz. Qarasan. Ovqatni yo'q qilib qo'ydim. Ovqat qorni och qolmaydi endi. Qorni och qolmaydigan qilib qo'ydim. Menda ovqat yo'q. Ya qorni och qolmaydigan qilib qo'ydim endi ikkalamiz. Menda qoni ochqab ketdi. Menda qoni ochqab ketgan jasmayda. Bor, yo'qol joyingga, Abdulloh. Uka, Twins Minecraft, yo'qol joyingga. I? Yo'qolma. Hozir boramanda, yo'qolib turgan. Men ungacha qo'yadi o'ydirib. Cha cha cha. Cha. Birato'la chichiban kelgan. Chichib kelmayman man qo'y. O'ldiraman. Короче, shaxtamiz ko'rmadingmi qaydaligini? Ko'ldan. Mana shu taraflardan beri. Ovqat mong'ollarni qalqiyapman jajmajab. Qayerda edi shaxtamiz bizniki? Men bilmayapman. O'qatdimi shuni ham? Ha. O'la, o'la. O'lam, endi o'ldiramiz. O'ldirmaymiz endi. O'ldiramiz. Короче, endi Mana shaxtamiz. shu yerda shaxtamiz aytmoq. Mana men topdim. Shaxtamizni. Endi bersak qani? Eshakmi? Eshak ishtayda qo'yib ketdi shaxtada. Короче, ana yasamayapmiz. Fakir. Fakir yashamadi. Temir topdim. Fakir yashamasdan ketib. Ko'zim ko'rmaydi meni. Obunachilarimiz uzr, ko'zim ko'rmayotgan bo'lsa. Короче, bu video bitta qismdan iborat bo'ladi. Hozir ham video tugab qoladi hozir. Hech qancha qolmadi. Hech qancha qolmadi. 11:21. Hech qancha qolmadi. Obunachilarimiz shuning uchun xafa bo'lmaslar degan umiddaman. Evet. Xafa bo'lmaslar degan umiddaman. Shuning uchun like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Ukam chiqib ketdi, botlik qilib. Botlarga o'zi qiyinda o'zi. Like bosib chiqib ketsalar yig'laveradi. Boshqa o'ynayapti, boshqa video o'ynayapti. Pachoq, o'ziga o'xshagan pachoq. Pachoq o'zlariga o'xshagan pachoq o'ynayapti. Короче, obunachilarim ko'rmayotgan bo'lsalar, mana ko'mir oldim. Hozir biz anavi qilamiz, mayning qilamiz. Короче, 11:24 jichi qoldi. Qilib 14:24 da ketamiz Minecraft. Temir kirasan jajmajab. Xo'rmi? Jajmajab temir hay juda ham ko'p videolar oladi. Короче, bo'ldi. Fakir yasab bo'ldim. Endi keyin Короче, bitta temir bo'lsa ham topishimiz kerak bu Minecraft'imizda. Men topdim. Video tugab, video tugab. Menimcha video tugasa ham kerak. Ha? Men Video ham tugasa ham kerak menimcha.